Kichkinasi kerak emas, gigant bo'lsin, katta ko'rinishli bo'lsin, keyin qor yig'masin, no frost rejimda ishlasin degan mijozlarimiz uchun Laretto brendidan invertor kompressor motorli, 10 yil kafolatga ega bo'lgan, bo'yi 185, eni 60 li, shunaqa chiroyli ko'rinishli, usti кальянный oynali, qop qora qilib ishlangan, oshxonangiz ko'rkiga yanada ko'rk qo'shib turadigan холодильник ni olib kelib qo'ydik. Judayam sifati zo'r bo'ladi, magazin tomonidan 3 yil kafolat beriladi. Ichlarini ko'radigan bo'lsak, bitta katta oilamizni kerakli mahsulotlarni максимальный darajada sig'dirib beradi. Fresh zonalari ham ikki qavat konteynerli bo'ladi. Muzlatkich qismi bo'lsa uch qavat katta katta konteynerli bo'lib, har birini отдельно muzlatish rejimli bo'ladi. Eng asosiy joyi, narxiga keladigan bo'lsak, narxini atigi 6 100 000 so'm evaziga, xato eshitmadinglar, 6 100 000 so'm evaziga yana bonus tariqasida shunaqa Laretto brendidan original пылесос larni qo'shib beramiz. Bemalol do'konimizga kelib, o'zinglar ko'rib, tekshirib xarid qilishinglar mumkin yoki buyurtma bersanglar, bizada yetkazib berish xizmatlari ham bor. Faqat kuzatishda davom etinglar, sizlar uchun bundanda zo'r texnikalarni bundanda arzon narxlarda qo'yishda davom etamiz.